Hammaga salom, do'stlar. Yana bitta muhim mavzu haqida gapirib o'tmasam, omon eslashib ketib bo'lishingiz mumkin. Qaranglar, mana yerda ko'rib turganingizdek, 3 million obunachiga o'zi kam qoldi. Ya'ni bir 61 mingtami qoldi. Xo'p, ana endi mana eshitinglar. Man sizlarga 3 million obunachiga fan встреча, ya'ni muxlislar bilan jonli ko'rishishni va'da qilgandim va bu narsa rostdan ham bo'ladi. Faqatgina mana bunaqa bo'lyapti, qaranglar. Biz Darknet hozir 4 go'shtlarga ko'ryapmiz. Taxminan video chiqish sanalari hozir taxminan bizga ma'lum. Bu shov-shuv, ya'ni Darknet 4-qism shov-shuvi fonida 3 million bo'lganimizga, типа 3 million bo'lganimiz ko'rinmay qolishi mumkin. Shuning uchun ham 3 million bo'lganimizni alohida boshqa kunga nishonlaymiz. Ya'ni biz taxminan mana shu oyning oxirrog'iga 3 million bo'lamiz, lekin keyingi oy sizlar bilan shu 3 millionni obunachilar bilan nishonlash uchun fan встреча qilamiz. Kirish bepul bo'ladi. Sizlar taniydigan o'nlab mashhur blogerlar bilan birga sahnada sizlarni ko'z oldida challenge olamiz va sizlar ham o'sha challenjda qatnashasizlar. Xullas, kelasizlarmi yo'qmi, albatta yozib qoldiringlar. Но, o'ylashmoqchi hamma kelsa kerak, chunki tekin. Va 3 million bo'lgandan keyin alohida biz nishonlayveramiz. Va xuddi shu paytda sizlarga man o'ylagan logikani sal tushuntirib qo'yayman, чтобы keyinchalik sizlarda ham savol paydo bo'lib, типа bir-birimizni tushunmay qolgandan ko'ra. Mana bunaqa bo'ladi, qaranglar. 3 million bo'lamiz. Man uni balkim dachada, balkim xullas xatada o'zim nishonlayman. Prям 3 million bo'lganni o'zim типа, voy, bular 3 million bo'ldi bo'ladi, такой. Shunaqa bo'ladi. Undan keyin esa alohida obunachilar bilan yana uni nishonlaymiz. Masalan, 2 marta nishonlaymiz. Ya'ni bittasi o'zim, chunki sizlarni hammanglarni yig'ish bu oddiy narsa emas. Chunki man sizlarni просто ko'chaga chaqirib, "Do'stlar, mana bitta локация tashlashga kelinglar" deb turib, ko'chaga yig'ib, ertaga ham militsiyalar bilan muammo bo'lishini xohlamayman. Ya'ni noqonuniy ish qilishni. Undan ko'ra qonuniy, четкий qilish uchun man нормальный pul ishlataman. Ya'ni joy arendaga olamiz, Milliy gvardiya xizmatlari, o'sha Milliy gvardiya bizga xizmat ko'rsatadi o'sha kunlar. Ya'ni sizlarni xavfsizligini ta'minlash kerak. Shuning uchun ham sal keyinroq nishonlaymiz. Shuning uchun eng muhim alohida turinglar bo'ldi. Iyun bo'lsa, iyul oyida xudo xohlasa bu bo'ladi. O'zbek YouTube'dagi birinchi katta встреча ni qilmoqchiman, официальный sini. Типа ko'cha ko'yda emas, официальный joyda. Sizlar esa. Yana ovozim, короче, yarimda kesilib ketib qoldi. Ну, bir minutlik. Sizlar esa albatta bu tarixga qo'shilib qolinglar. Xudo xohlasa bu birinchisi bo'ladi. Agarda birinchisi muvaffaqiyatli o'tsa, buncha albatta sizlar активность berasizlar. O'ylaymanki, kelib turib, реальный kuzatib, bosib portlab tashlaysizlar. Birinchisiga полный aktiv bersanglar, qolganlari ham bo'ladi 100%. Ya'ni bilsanglar, o'zbek YouTube'ida fan встреча lar вообще kamayib ketgandi. Biz esa sekin hozir bu narsani ham boshlab, ko'paytirib va qonuniy qilishga harakat qilyapmiz. Чтобы sizlarni xavfsizliginglarni ta'minlash uchun. Shunaqa gaplar, do'stlar, давай.